Joriy yilning 14-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasining Italiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Otabek Akbarov Amudaryo tumaniga tashrif buyurdi. Elchi Amudaryo tumani hokimi Sultonboy Yo'ldoshev tomonidan kutib olindi va Amudaryo ustiga qurilayotgan ko'prik va temir yo'l qurilishi ishlarining borishi bilan tanishdi. Shuningdek, elchi tumanda investitsiya dasturi doirasida amalga oshirilayotgan loyihalar bilan tanishish maqsadida Amudaryo tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan tashkil etilgan tomorqachilik klasteri va Mang'it xolodilnik mas'uliyati cheklangan jamiyatining muzlatkichli omborxonalarini ko'zdan kechirdi. Shu kuni tuman hokimligi majlislar zalida tomonlar va salohiyatli tadbirkorlar ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Unda tumanning asosiy iqtisodiy ko'rsatkichlari, investitsion salohiyati, amalga oshirilayotgan hamda istiqbolli loyihalar to'g'risida taqdimot o'tkazildi. Taqdimotda tuman hokimi o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo bo'limi rahbari Rashid Salayev loyihalar haqida batafsil ma'lumot berdi. Shuningdek, tomonlar tumanda intensiv bog'lar tashkil etish, meva-sabzavotni qayta ishlash kabi loyihalarni amalga oshirish uchun mavjud sharoitlarni inobatga olib, investorlarni jalb qilish masalasini ham muhokama qildilar. Tashrif davomida elchi tumandagi tadbirkorlik subyektlari bilan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash orqali jam, pyure, sharbat ishlab chiqarish kabi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha og'zaki kelishuvlarga erishildi. Hozirda ushbu loyihalarni amalga oshirishda xorijiy investorlar aniqlanmoqda. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, o'tgan yilning 23-dekabr kuni ham Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan hududlarning investitsiya va eksport salohiyatini oshirish, yangi eksport bozorlarini topish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatish maqsadida O'zbekiston Respublikasining Singapurdagi favqulodda va muxtor elchisi Qahramon Shakirov, O'zbekiston Respublikasining Italiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Otabek Akbarov, O'zbekiston Respublikasining Xitoy Xalq Respublikasi favqulodda va muxtor elchisi Baxtiyor Saidovlar tashrif buyurgan edi. Uchrashuv davomida elchilar bilan tumanning investitsion salohiyatini va eksport ko'rsatkichlarini oshirish, aholiga ijtimoiy gumanitar yordamlar ko'rsatish va turmush sifatini oshirish bo'yicha muzokaralar olib borilgan edi. Natijada joriy yilning mart oyida O'zbekiston Respublikasining Xitoy Xalq Respublikasidagi elchixonasi tomonidan tumandagi ishsiz ayollar bandligini ta'minlash va ijtimoiy yordam ko'rsatish maqsadida zamonaviy tikuv mashinalari yetkazib berildi. Ushbu tikuv mashinalaridan foydalangan holda tumandagi temir daftar va ayollar daftariga kiritilgan 10 nafardan ortiq ishsiz xotin-qizlar kasbga o'rgatilib, bandligi ta'minlandi. O'ylaymizki, O'zbekistonning Italiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Otabek Akbarovning tashrifi ham tumanimiz investitsiya va eksport salohiyatini oshirishda muhim o'zgarishlarga asos bo'ladi. Yil 15-dekabr kuni xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining navbatdagi 42-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida tuman kengashi deputatlari, hokim o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari raislari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiya kotibligiga 8-chi Bo'ston saylov okrugidan deputat Maqsud Sadillayev saylandi. Sessiya kun tartibiga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 23 noyabrdagi 20 sonli qarori ijrosi to'g'risidagi hamda Amudaryo tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli maktablarda bo'sh direktor lavozimiga o'tkazilgan tanlov yakunlari bo'yicha nomzodga kelishim berish to'g'risidagi masalalar kiritildi. Sessiya kun tartibidagi birinchi masala bo'yicha tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Ilhom Palvonov hisobot berdi. Hisobotda ta'kidlanganidek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 23 noyabrdagi 20 sonli qaroriga asosan fermer xo'jaliklari va klasterlar foydalanishidagi past hosilli paxta va g'alla ekinlaridan qisqartirilgan yerlar hisobidan jami 2242 gektar yer maydoni fuqarolarga 10 sotiqdan 1 gektargacha bo'lgan o'lchamda ochiq elektron tanlov orqali ijara huquqi asosida berilishi belgilangan. 2022 yilda 897 gektar yer maydonini shunday tartibda ajratish ko'zda tutilgan. Hisobotda qishloq xo'jaligida ishlab chiqaruvchilarni yanada qo'llab-quvvatlash, fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa ekin maydonlaridan foydalanish samaradorligini ta'minlash, pirovard natijada yer egalarining daromadlarini ko'paytirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida keng turda ma'lumotlar berildi. Sessiyada Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan tumandagi 3-7
11-sonli maktablar direktorligi lavozimiga o'tkazilgan tanlov yakunlari bo'yicha tavsiya qilingan nomzodlarga kelishim berish masalasi ham ko'rib chiqildi. Deputatlar 3-sonli maktab direktori lavozimiga nomzod Jetkerbay Ibragimov, 7-sonli maktab direktori lavozimiga nomzod Atabek Xidirboyev va 11-sonli maktab direktori lavozimiga nomzod Ulug'bek Mamutovlarning kelgusi 3 yilda amalga oshiriladigan ishlari bo'yicha dasturlari bilan tanishdilar. Direktor lavozimiga nomzodlar maktabda ta'lim sifati va samaradorligini yaxshilash, o'qituvchilarning malaka faoliyatini oshirish, o'quvchilarning turli olimpiada va tanlovlardagi ishtirokini ta'minlash va oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichlarini oshirish bo'yicha kelgusi 3 yillikka rejalashtirayotgan ishlari haqida batafsil ma'lumot berdilar. So'ngra deputatlar orasidan sanoq komissiyasi a'zolari saylanib, ochiq ovoz berish natijalariga ko'ra 3-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori lavozimiga Jetkerbay Ibragimovni, 7-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori lavozimiga Atabek Xidirboyevni, 11-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori lavozimiga Ulug'bek Mamutovni tayinlash to'g'risidagi tavsiyalarga kelishim berish haqida Xalq deputatlari tuman kengashining qarori qabul qilindi. Sessiya kun tartibiga kiritilgan masalalar atroflicha ko'rib chiqildi va tegishli qarorlar qabul qilinib, shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. Yurtimizda yoshlarning g'oya va takliflarini eshitish uchun maydon yaratish, zamon qahramonlarini kashf etish, ularning ilmiy va ijodiy salohiyatini ro'yobga chiqarish va mamlakatdagi yangilanishlarga faol jalb qilish maqsadida 18 dekabrdan 25 dekabrgacha O'zbekiston yoshlari forumi 2021 bo'lib o'tishi ma'lum qilingan edi. Shunga ko'ra mamlakatimizning barcha hududlarida forum doirasida tadbirlarga yoshlarni jalb qilish ishlari boshlab yuborildi. Amudaryo tumanida ham yoshlarni ushbu forumga jalb etishga bag'ishlangan tadbirlar tashkil etildi va ularda yoshlarning faol ishtiroki ta'minlandi. 15 dekabr kuni bo'lib o'tgan ushbu tadbirlar dastlab Do'stlik mahallasidan sog'lom turmush uchun 5000 qadam ommaviy piyoda yurish aksiyasi bilan boshlandi. Ko'tarinki kayfiyat bilan boshlangan tadbirda tuman turizm va sport bo'limi, tibbiyot birlashmasi, ichki ishlar, madaniyat, xalq ta'limi bo'limlari umumta'lim maktablaridan 500 nafarga yaqin xodimlar va yoshlar ishtirok etishdi. Hokimlik binosiga karnay surnay sadolari ostida yetib kelgan aksiya ishtirokchilari salomatlik mashg'ulotlari, jismoniy tarbiya mashqlarini bajarishdi. Shundan so'ng yoshlar tuman hokimligi binosi oldida 9202 harbiy qism, tuman madaniyat bo'limi, xalq ta'limi bo'limi tomonidan tashkil etilgan orkestr va harbiy xizmatchilarning ko'rgazmali chiqishlarini tomosha qilish uchun tashrif buyurdilar. Texnikalar, qurol aslahalar, xizmat hayvonlarini yoshlar juda katta qiziqish bilan tomosha qildilar. Harbiy xizmatchilar ularga qurollarni qismlarga ajratish va yig'ish tartibi, xizmat hayvonlarini boqish va ularni jangovarlikka tayyorlash haqida batafsil tushunchalar berishdi. Yoshlar harbiy ansambl, orkestr ijrosidagi harbiycha kuy va qo'shiqlarni maroq bilan tinglab, kompozitsion dasturlarni tomosha qildilar. Bir guruh faol yoshlar Olmazor mahallasidagi yoshlar bog'iga tashrif buyurib, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 200 tup daraxt ko'chatlarini ekishdi. Ushbu ezgu va xayrli ishlarda 50 nafarga yaqin yoshlar ishtirok etdilar. Ma'lumki, loyiha doirasidagi ko'chat ekish ishlarida yoshlar hamjihatlikda ishtirok etishmoqda. Yaqinda tumanning Bobur nomli ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 760-chi kontordan 3 gektar yerga yoshlar agentligi tuman bo'limi xodimlari faol yoshlar ishtirokida 6000 tutdan ziyod tut ko'chatlari o'tkazilib, yangi tutzor barpo etildi. Yangi tutzordagi niholarni yoshlar astoydil parvarish qilib, muhim agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishdi. Tadbirlar Yangiobod mahallasi hududida joylashgan suniy qoplamali mini futbol stadionida davom ettirilib, tuman turizm va sport, yoshlar ishlari agentligi,
Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari tomonidan sportning futbol turi bo'yicha musobaqalar tashkil qilindi. Musobaqalarda tumandagi 50 nafar sportsevar yoshlar ishtirok etib, mahoratlarini namoyish etdilar. Qizg'in o'tgan musobaqalarda g'olib bo'lgan jamoa tashkilotchilar tomonidan faxriy yorliqlar va sovg'alar bilan rag'batlantirildi. Ko'tarinki kayfiyatda o'tayotgan tadbir ishtirokchilari tuman madaniyat markazida tashkil etilgan 5 tashabbus ko'rgazmasiga tashrif buyurishdi. Ko'rgazmada umumta'lim va kasb-hunar maktablarida tahsil olayotgan yoshlarning 5 tashabbus doirasida amalga oshirilayotgan ishlari, ya'ni yosh qalamkashlar tomonidan chizilgan suratlar, chevar qizlar tikkan yumshoq o'yinchoqlar, turli kiyimlar namoyish etildi. Yosh kitobxonlar uchun kitoblar ko'rgazmasi tashkil etilib, ularga turfa va qiziqarli kitoblar haqida ma'lumot berildi. Bunday kitoblardan bahramand bo'lish uchun tumandagi axborot kutubxona markaziga a'zo bo'lish kerakligi tushuntirilib, istak bildirgan kitobxon yoshlar mazkur maskanga taklif etildi. Shundan so'ng tadbirkorlikka qiziquvchi yoshlar muvaffaqiyatga erishish sirlari mavzusidagi mahorat darsiga taklif etildi. Tadbirkorlikka ko'maklashish markazi tuman bo'limi tomonidan tashkil qilingan ushbu tadbirda taniqli, o'z sohasida yuksak natijalarga erishayotgan tadbirkor Kushmak brendining asoschisi Marat Kumekov tomonidan yoshlarga biznes sirlari haqida ma'lumotlar berilib, tushunchalari kengaytirildi. Qizg'in kechgan dars davomida tijorat banklaridan kredit olish, turli yo'nalishlardagi tadbirkorlikni yo'lga qo'yish kabilar bo'yicha yoshlarni qiziqtirgan savollarga batafsil javoblar berildi. Mana bugun Amudaryo tumanida yoshlar forumining tashkil qilinganligi biz yoshlarga bo'lgan e'tiborning yana bir namunasidir. Bu yoshlar forumi doirasida ko'pgina tadbirlarimiz amalga oshirilmoqda. 5000 qadam loyihasi, modalar namoyishi, 5 tashabbus loyihasining amalga oshirilganligi, sport musobaqalarining o'tkazilayotganligi biz yoshlarga bo'lgan e'tiborning yana bir yorqin namunasidir. Har bir mahallalarda o'tkazilayotgan sport musobaqalari bu har bir tumanimizdagi har bir yoshga bo'lgan e'tiborning yana bir yorqin namunasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun Amdaryo tumanida yoshlar forumi doirasida ertalabdan 5000 qadam loyihasi o'tkazildi. 5000 qadam loyihasiga o'zim shaxsan qatnashgan inson sifatida shuni aytishim mumkinki, 5000 qadam loyihasi bu insonning birinchi navbatda jismoniy, ya'ni ruhiy chiniqishiga sabab bo'ladi. Biz bugun ertalabdan 5000 qadam loyihasiga borar ekanmiz, bir safda bizlar bilan turgan katta, yoshi katta, yoshi kichik insonlar bilan birgalikda yo'lga tushdik va o'z yo'l davomida suhbatlar qurdik va o'zimizni ustimizda yanada ishladik deb tasavvur qilsak bo'ladi. Bunday loyihani o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli, yana nima deydi, o'z sport yo'nalishida ham qiziqtirishiga sabab bo'ladi. 5000 qadam loyihasi tugagandan keyin harbiylar ijrosida ko'rgazmali chiqishlar tashkil etib berildi yoshlar uchun. Bunday ko'rgazmali chiqishlar tashkil etilishi yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va har bir inson shundan motivatsiya olishi uchun xizmat qiladi deb o'ylayman. Keyin harbiylar ko'rgazmasi chiqishi tugaganidan keyin hozir madaniyat markazida har bir yoshni biznes ruhida, tadbirkorlik ruhida tarbiyalash uchun hozirgi kunda biznes treninglar uyushtirilmoqda. Bunday treninglarda hozir biz yoshlar uchun har bir oldimizdagi to'siqlar va kelajakdagi rejalarimizni, maqsadlarni qo'yishni o'rgatmoqda. To'siqlar deganda birinchi navbatda insonning o'zini miyasida to'sig'i, miyasi to'sib turgan narsalarga miyani ishlatish, ya'ni oldinga nishon qo'yish, ya'ni maqsad qo'yishni o'rgatmoqda. Bunday treninglar ham yoshlarni tadbirkorlikka, biznes sohasiga endi kirib kelayotgan yoshlarga zo'r darslik va motivatsiya bo'lib, o'z ustida ishlashiga, ya'ni bilim olishiga xizmat qilmoqda deb o'ylayman. Madaniyat markazida milliy liboslar ko'rgazmasi ham o'tkazildi. Ko'rgazmada yosh dizaynerlar tomonidan yaratilgan zamonaviy bichimdagi milliy va zamonaviy liboslar namoyish etildi. Ushbu tadbirda yoshlar dizaynerlarning mahorati, sharqona qadriyatlarning zamonaviy kiyinish me'yorlari bilan uyg'unligi, kiyinish madaniyati, milliy va zamonaviy ruh uyg'unlashgan betakror didni yaqqol his etdilar. Modalar namoyishi, zamonaviy va milliy liboslar ko'rgazmasi ishtirokchilarda yorqin taassurot qoldirdi. Forum doirasidagi tadbirlar barcha yoshlarga nihoyatda manzur bo'ldi va ruhan ko'tarinkilik baxsh etdi.
Muhtaram Prezidentimizning tashabbuslari bilan 2021-yilni yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholining salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildilar. Shu doirasida mana dekabr oyini yoshlar oyligi deb e'lon qilindi. Bu bo'yicha butun O'zbekistonda qizg'in ravishda yoshlar forumlari o'tkazilib kelmoqda. Shu xatarda Amudaryo tumanida ham bu yoshlar forumiga start berilgan. Bugun katta 15-dekabr kuni katta forum tashkil qilindi. Bu forum doirasida 2600 nafardan ortiq yoshlarimiz qamrab olindi. Birinchidan salomatlik uchun 5000 qadam loyihasi doirasida 600dan ortiq yoshlarimiz o'zlarini sijoatlari bilan qatnashib ishtirok qilishdilar. Keyin tumanimizda 5 gektardan iborat yoshlar bog'i tashkil qilindi. Yashil makon loyihasi doirasida yoshlar bog'iga 2500ta daraxtlar ekildi. Bundan 1500i mevali daraxtlar, 1000tasi manzarali daraxtlar ekildi. Bugun ham 50 nafar yoshlarimiz bilan birgalikda joyga borib 200 tup mevali daraxtlar ekildi. Forum doirasida forumlarni tumanda mahallaboy tashkil qilyapmiz. Ayniqsa chekka-chekka hududlardagi Nazarxon, Qumyob mahallalarida forumlar juda ham shu taraflarda kengroq yaratishni, aholilarni, yoshlarni kengroq qamrab olishni reja qilganmiz. Kecha u yerda ham katta bazm va forum tashkil qilindi. Bugun esa Do'stlik, Bayovul, Yangobod mahallalarida forumlarda yoshlarimiz qamrab olindi.